Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. May xavfsiz kuzatib olayotganlar, bugungi video obzorimizni Mirzo Ulug'bek tumani Nikitinada joylashgan 4 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr. 3ta uyvindan iborat, podvol 1-chi va 2-chi qavat. Hovli qismida basen bilan yozgi kuxna joylashgan. Bu joyda mana darvozaxona, 3ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Chap tarafdan imoratning ichiga kiriladi. Beshga 3 razmerli basen. Chuqurligi 1 metr 65 santimetr. Bu joyda hojatxona joylashgan. Hol tarafdan imoratni ko'rinish. Hovlining bu qismida yozgi kuxna joylashgan. Oxirgi etap uborkaga ketyapti, darvozani kraskalashyapti. Xudo xolisa 3 kun 4 kunlik ish hol. Imoratga oshxona tarafdan ham kirsa bo'ladi, mana eshik qoldirilgan. Hozir imorat ichiga kirganimizda planirovkalarni ko'rsatamiz. Birinchi qavatda zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel joylashgan. Chap tarafda zal kirishimiz bilan va bu joyda 2ta xona. Zallar razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Har bitta xonaga konditsionerli o'rnatilgan va bularni motorlari, konditsioner motorlari hammasi uyning tom qismiga joylashtirilgan. Bu joyda hojatxona. Bu joyda bitta xona bor. Bu xonani hol sifatida kabinet yoki bo'lmasa birinchi qavat uchun yotoqxona qilib foydalansa ham bo'ladi. Bu xonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Bu joyda oshxona joylashgan. Oshxonaning razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bu joyda eshik qoldirilgan, letni kuxnaga do'st bo'lish uchun. Demak, birinchi qavatda oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, 2ta sanuzel va 8ga 6 razmerli zal bo'ldi. Endi uy 2-chi qavatga ko'tarilamiz. Uy 2-chi qavatida 4ta yotoqxona joylashgan. Zinalarga e'tibor bersangiz, yong'oq daraxtidan foydalanib zina
zinada yaşanıyor. Bu konuların joylaşış tartibi 4'ta konu var. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonadan boshlaymiz. Bu xonaning ichida garderob uchun ajratilgan alohida xona va sanuzel joylashgan. Ota-onalar yotoqxonasining ichida joylashgan garderobning uyi podval qismida qolishganda video obzor davomida bu joylarni ham ko'rasizlar. Juda ham katta bitta xona umumiy garderob uchun ajratilgan. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bu xonaning razmeri 4x4. Kabinet sifatida foydalansa bo'ladi. Va bu xonadan balkonga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Balkonning razmeri eniga 1 metr va uzunligiga 3 metr. Bu joyda yana bitta xona bor. Bu xonaning spalniy komnata yoki bo'lmasa 2-chi qavat uchun zal qilib foydalansa bo'ladi. Bu xonaning razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Pataloklarning balandligi 3 metr 30 santimetr. Datchik dvijeniyada o'rnatilgan patsetkalar avtomatik ravishda yonadi. Bu joyda yana bitta spalniy komnata. Bu xonaning razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Demak, 2-chi qavatda 4 ta xona bo'ldi. Endi uy polvon qismiga o'tamiz. Uy podval qismida xalovni komnata, konservatsiyalar uchun ajratilgan xona, davlatni kinoteatr uchun ajratilgan xona va bitta katta xona umumiy garderob uchun ajratilgan. Uy podval qismiga tushdik. Bu garderob uchun ajratilgan xonaning razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Bu joyda davlatni kinoteatr uchun mo'ljallangan xona. Uyi palovar qismi uchun hojatxona. Va bu joyda xalovni komnata.
joyda kantinga joylashgan. Qator ketgan nasoslar. Basenning filtri. Katol va boiler. Demak, bu uyimiz Mirzo Ulug'bek tumani Nikitinada joylashgan to'rt suv maydoniga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr. 6 ta xonadan iborat. Bu uyga qiziqqanlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.